Qozog'istonda om zavod yo'q. Ko'tman agar om zavod yo'q. Qozog'istonda paparoza yo'q. Ha? Ko'tman. Qozog'istonni bolalar hammasi mushuk. Yo'qmi? Yo'qmi? Ереке, Om zavod yo'q. Жасурдың тимей итіне, бауырым. Жасурдың иті ол Өзбекстандағы ең жақсы иттердің бірі, бауырым, негізі. Красавчик. Ey, meni yarim qozoq. Shimkent meni yarim, Shimkent. Meni yarim qozoq. Мен де жарым Qozog'istonda om өзбек. zavod yo'q. Мен жарым өзбек, бауырым. Жасур, сенің эфиріңде не қанша адам, қанша эфиріңде, әке? Efirimda 1200 ta. Иә, 1200 адамың, сенің адамдарың бәрі жақсы адамдар бәрі. 600 ta, 800 ta odam bor. Nechta odam bor, Sampo? Менің эфирімде 4300 адам болды, әке. 4300 ta odamingda ham ko'tiga sikay, seni ham ko'tingga sikay. Islomga sikay, paparozalar onangni sikay. Senlar onangni sikay, om zavod bor onangni sikay senlarda. Senlarda Xitoy yopilmasa onang, chegaradan jalab sikay, Xitoyga om o'tmasa onangni sikay. Bir tinga qilmasa onangni ko'tiga sikanglar. Yo, san so'ksam ko'tman agar. Nechta odam bor? По-братски, jo'ra. Uzr, dilingni og'ritib qo'ydim. Nechta? Менің эфирімде 4800 адам болды. 4800 ta odamingni ko'tiga sikang. Hammasi ammangni ko'tiga sikay, paparozalar Sen mujik emassin, Jasur. Om zavodlaringga sikay senlarda. Senlarda om zavod bo'lmasa, itday och qilib ketasanlar ammang ko'tiga. Yo om zavodlaringga sikay senlar, ammangni ko'tiga sikay. Om zavodlaringga sikay senlarda, paparozalar bilan.